Barchaga assalomu alaykum. Demak, bugungi darsimiz Abituriyent 1.9 kitobidan 6-paragrafga yetib keldik sizlar bilan, ya'ni 6-darsga yetib keldik. Hop, taqqoslama mavzusi ekan. Hop, taqqoslama mavzusi birmuncha o'tilgan mavzular ham takrorlangan misollar ekan. Demak, bir eski olib ko'rib ketamiz. Misollari ham, demak, qisqagina jami 11 ta misol bor ekan. Demak, shularni ketma-ket tartibda ko'rishga harakat qilamiz. Demak, birinchi savolda aytayapti. 12, 50 va 16 sonining nechta butun bo'luvchisi bor debdi. Avval, ya'ni nechta bo'luvchisi bor deganda o'zi natural bo'luvchilar soni derdik, endi bitsa. O'sha narsa so'ralyapti aslida. Endi n bitsani formulasi bilamizki, n plus 1, m plus 1, k plus 1 ko'rinishda bo'lardi. Ya'ni bu hokazo ketaverardi, darajaga bog'liq. Endi mana bu mn kalar nimalar desa, o'sha payt aytardik sizlar bilan, sonning, tub sonning darajalari derdik. Endi biz buni ko'paytirib, qanaqa sonligini bilib, uni e kubga qo'shib ajratib chiqish shart emas tub ko'paytiruvchiga. Tayyor shotdan foydalanamiz, tushunarli? Demak, 12 ni tub songa ajratsam, 4 kere 3 desam, 2 ning kvadrati ko'paytir 3 degan, tushunarli 12. 50 degani 25 kere 2. 25 imiz 5 ning kvadrati ko'paytir 2, tushunarli? Endi 16 degani esa 2 ning 4-tinchisi desak bo'ladi. Hop, 16 2 ning 4-tinchisi kelmagan o'quvchi 4 kere 4 deydi. 2 ning kvadratlaridan deb olsa bo'ladi. Tushunarli? Endi mana bu ikkilardan jami 1, 2, 3 ta bor. Asos bir xil bo'lsa nima qilamiz? Ko'paytirish, daraja qo'shiladi. Tepasida birinchi daraja bor. Bu degan jami 5-tinchisi bu bilan 7-tinchi darajasi bo'ldi. 3 dan bittagina, 5 dan 2 ta daraja, tushunarli mana? Va mana shu darajalarni olib nima qilasan deydi? Bir qo'shib hisob kitob qilasan deydi. Mana o'sha biz bilgan n, mana biz bilgan k, mana bizda m, tushunarli? Olib kelsam mana shu formulaga qaranglar. N imiz nimaga teng? 7 plus 1. Keyingisi m imiz 1 plus 1. K imiz 2 ga teng 2 plus 1. Bu formula bilardik sizlar bilan. 8 2 ko'paytirilgan 3. 8 kere 2 6, jami 48 ta degan javob chiqdi. Endi qaranglar. Bu 48 ta nima aytsa, natural bo'luvchilar soni degan. Natural. Bizdagi nechta butuni bor deyapti-da. Ya'ni oddiy qilib aytganda, masalan qara. 10 degan songa qaysi sonlar bo'linsa 1 deymiz, 2 deymiz, 3, 1, 2, 5 va 10. 4 ta ekan deymiz-ku. Xuddi shuni minusliklari ham bor-da. To'g'rimi? Natural desa 4 ta deymiz. Butunsi nechta bo'ladi? 8 ta. Ha, demak deydi. Mana misan n bitsan topding-ku, shu javobni davom etishga ko'paytirib qo'y. 2 ga ko'paytirsang 96 ta chiqar ekan deydi. Ko'ryaptimi? Ya'ni 96 ta nima desa, jami butunlari. Tushunarlimi yo'q? Sen n bitsan hisob kitob qilaver. Shundan 2 barobar kattasini olsang, barcha butunlar kelib chiqadi. Tushunarlimi? Yaxshi, savol yo'q. Demak, biz topgan pluslarni ham, teskarisi minuslarni qo'shib olyapmiz sizlar bilan. Savol yo'q? Xo'p, yaxshi. Keyingi misolga e'tibor beramiz. Ikkinchi misolda aytayaptiki, 5100 sonining tub bo'luvchilar yig'intisini toping. Tub bo'luvchilar, demak, qaranglar. Tub bo'luvchilarda mana bu sonimizni ustun shaklini ajratib o'tirmayman. Avval buni tub ko'paytiruvchiga ajratib olaman. Ya'ni mana buni 51 kere 100 degan variantim keldi menga, to'g'rimi? 51 ni nechiga nechi 3 ga bo'linadigan soni? 3 kere 17 degan son bo'ladi. 17 boshqa ajralmaydi tub son. Lekin 100 imiz bilamiz. 25 kere 4 misol uchun kimdir aytadi, men 10 kere 10 yoki 10 ni kvadrat degan bo'lardim deydi. Bir xil natija bo'ladi baribir. Xo'p, nega aynan 25 bilan 4 ga yopishdik? Chunki 25 5 ni kvadrati, 4 esa ya'ni tub-tubga ajralib qoladi, tushunarli? Yaxshi, ana endi 3 ko'paytiruv 17 ko'paytiruv 5 ni kvadrat ko'paytiruv 2 ning kvadrati. Hammasi har xil tub sonlar bo'ldi. Bo'ldi. Bizga aytgan jami deyapti, 5100 da deyapti. Tub bo'luvchilar yig'indisi deyapti. Men bitta kichkina misol keltiraman. Qaranglar. Masalan, misol keltiraman. Qarang, 12 degan son bor-a? 12 qanaqa sonlarga bo'linadi oxir? 1 ga, 2 ga, 3 ga, 4 ga, 6 ga, 12 ga, to'g'rimi? Jami nechta? 6. 6 diqqat qilib turing. 12 degani 4 kere 3 degan, ya'ni 2 ning kvadrati ko'paytir 3 degan. To'g'rimi? Endi qara. Xo'p. Mana shu yerda tub sonlar nechta desa, ro'yxatingda 2 deysan, bir tub bo'la olmaydi, to'g'rimi? 2 dan boshlaymiz. Keyingisi 3, to'g'rimi? Qolganlari tub bo'lmagan bo'linadigan sonlar, to'g'rimi yo'q? E'tiborda. Demak, sen mana bu joyda, mana bu joyda ajratyapsan-ku mana bu 2 ni kvadrat ko'paytir 3 deb.
NBC degan formula bor. Natural bo'yichalar soni degan formula bor-da sizdan. Mana shu holatda darajaga 2 ga 1 da qo'shardik. Mana hozirgi formula tepasida 1 bor. 1 ga 1 da qo'shsam, jami 3 kara 2 6 ta. Nima 6 ta u desa, mana shu 12 ga bo'linadigan son 6 ta degan. Va biz uni ko'zimiz bilan ko'rib yozib chiqdik. Mana 6 ta rostdan. Sanab chiqsa 6 ta chiqadi. Lekin bizga aytayapti. Tublari nechta bo'linadigan deyapti-da. Ro'yxatda nechta ekan? 2 ta. 2 ta. Demak, xulosa bunu qatdan bilasan desa, sen mana bu 12 ni tub ko'paytiruvchiga ajratib darajaga keltirgin deydi. Mana bu asosidagi 2 va 3 shu ro'yxatdagi sonlarmi? Nechta bo'lgan ekan jami? 2 ta. Xulosa, tub ko'paytiruvchiga ajratgan paytingda mana bu asosidagi sonlar ana o'sha tub sonlar ro'yxatiga kirar ekan, tushundinglar? Demak, bunda ham aytaylar maydaroq son oldi, mana bundan xulosa qilish uchun. Tushundinglar mana bu narsani? E'tibordim. Endi qaranglar. Bu holatda mana bu 3imiz, 1-chi tub son, 17-imiz tub son, 5 tub son, 2 tub son. Nechta bor ekan jami? 4 ta ekan, tushundinglar? Daraja muhim emasligini sezdinglar mana bu joyda. E'tiborda jami 4 ta. Demak, tub sonlarga bo'linadi ekan. Savol yo'q? Yaxshi. Hop, tub son degani, uzr, tub sonlarga bo'linadi, yig'intisini so'ragan ekan. Qaysi tub sonlar 3 lami? 3. Ya'ni qaranglar, 3 qo'shuv 17, qo'shuv 5, qo'shuv 2. 7 bu bilan 10 jami 37 bo'yaptimi? 10, ha 20, 27 degan uzr. 20 7 degan javob ekan, tushunarli? Bizda nechta demagan ekan, qo'shib chiqdi degan ekan. Xo'p, savol yo'q-a? Yaxshi, xo'p, keyingi holat. 4 3-chi savolda aytayaptiki, 570 va 450 sonlarning tub bo'lmagan umumiy bo'luvchilari nechta? Tub bo'lmagan umumiy bo'luvchilar e kubi bor-ku. O'shani nechta deyapti? Tub bo'lmaganlari deyapti. Diqqat qil. Hozir mana shuni e kubini topsam-da javob. Tub bo'lmagan deganda ani bo'linadigan sonlar ro'yxatda ko'p-ku. Tub bo'lmaganlar nechta deyapti? 1 2 3 4 ta deyishim kerak. Uning uchun avval mana bunaqa ro'yxat qilib olish kerak-da. Bundan 2 ta bor ekan. Jami o'z 6 ta ekan, ayirib tashlasam 4 tasi qolib ketadi. Shuni ishlatamiz masqara. Demak, mana 570 xohlasang ajratib chiq ustun qilib deydi. Xohlasang bam ko'paytirib yasab ketamiz. Qaysi biri ma'qul? Ko'paytirib, yaxshi. 570 ni qaranglar. 57 kara 10 dedim, ma'qulmi? 57 mizni 3 ga bo'lsam 19 kara 3 bo'ladimi? 19 kara 3 ko'paytirib 5 kara 2 bo'ldi. Demak, mana bu holat 2, 5, 3 va 19 dan tuzilgan ekan. Tartiblar alishib qoldi, hech narsa qilmaydi. 450 degani 45 kara 10 degan narsa, to'g'rimi? Mana bu 9 kara 5 mi? 5 10 imiz esa 5 kara 2. 9 imiz 3 ning kvadrati, 5 imiz 5 ning kvadrati 2 ning birinchisi. Demak, ikkalasi uchun umumiy bo'linuvchi son kerak bizga. E kubi kerak. E kubi. Ikkalasida mavjudlar qaranglar. Ikkalasida ham 3 bor, eng kichik daraja olinadi, birinchi daraja, to'g'rimi? Ikkalasida 5 bor, eng kichigi 5 ning birinchisi. Ikkalasida 2 bor, 2 ning birinchi darajalari. Tushunarlimi? Demak, umumiy e kubini topib oldimmi? Ya'ni tub ko'paytirish ajratildi kublari. Ana endi NBC degan formula bor-a? Natural bo'luvchilar soni nechtaligi? Demak, NBC emas, darajasiga 1 ni qo'shsam 2, 1 ni qo'shsam 2, 1 ni qo'shsam 2. Jami nechta ekan? Nima 8 ta desa, jami mana bu 6 ta chiqdi-ku, sanda 8 ta bor ekan-da. Ichida tublari ham bor-da uni. Tushunarlimi? Endi aytyapti. Boya kelishdik sizlar bilan. Mana bu son tub bo'ladi, bu son tublari, bu son tublari bo'ladi, kelishdikmi? Jami 8 ta ichida nechta tubi bor ekan? 3 ta bor ekan-da. Aynan mana shu sonlar hammasiga bo'linadi. Mana bu son 3 ga ham bo'linadi, bu son 3 ga ham bo'linadi. Bu son 5 ga bo'linadi, bu son 5 ga bo'linadi, tushunyapsizlar? 2 ga ham bo'linadi va hokazo. Ana endi boshqa sonlarga ham bo'linadi, lekin ular tub emas-da. O'shani so'rayapti. Demak, jami 8 tadan ayirib tashlayman. Bu jami-da bu. Jami. Mana bu yoqda 3 ta chiqqani bular nimalar? Tublari. Olib tashlasam haqiqiy bizga o'sha tub bo'lmaganlari qoladi, tushunarli. Jami nechta ekan? Yetib bordimmi yo'q? Xo'p, savol yo'q-a? Bizda demak nechta deyilgan bo'ldi. Yaxshi yozib olamiz. Demak, 4-chi misolga e'tibor beramiz. 4-chi misolimizda mana shuni hisoblashimiz kerak, ildizli ifodani. Bunaqa tipdagi savollar to'plam savollarimizda ham bor edi, shunga o'xshagan savollar. Demak, eng ichkaridagi mana bu qismdan ajratib olamiz. Ya'ni mana bu qismni ichidagi qismini ajratamiz. Ichini ildizchasini.
Yani mana bu ikki kabiga tenglashtirarda gidib o'rgatganman, to'g'rimi? Demek mana buni alohida misol ajratib bu yoqqa chiqarib oldim. Ya'ni bu narsa aslida 8 plus ildiz osti 64 kere 15 degani-ku. To'ridan 2 chiqadi, ildizda 15 qolib ketadi, tushunarli? Ya'ni bu ko'rinish aslida mana bu shaklda bo'lgan. Endi kichkinagina qismini olib turib, ikki kabiga tenglashtirdik. Ya'ni mana bu narsa nimanidir qovus kvadrat. Onu bilish uchun quyidagicha formula bor edi. 2 ta AB tengdirdik, 2 ildiz ostida 15 ga derdi esingizda biz. 2 lar qisqarsa AB teng ildiz ostida 15 da ildiz ostida 5 kere ildiz ostida 3 shaklda yozib turardik. Ajratib turardik. Kattarog'iga A ni tanlardik, ildiz ostida 5 ni, kichkinarog'iga ildiz ostida 3 ni va tekshirib ko'rardik, tanlagan ishimiz to'g'ri bo'ldimi, yo'qmi deb. Mana buni kvadrati 5 chiqadi, buni kvadratidan 3 chiqadi, chunki kvadrat ildiz qisqaryapti. Qo'shsam nechini beradi? Mana o'sha 8 beradi. Ya'ni A kvadrat qo'shib B kvadrat mana bu ishlatilmagan songa teng bo'lardi. Bu muammo emas, oldindan o'tganmiz. Demak, aslida mana bu ko'rinish A ni birinchi yozamiz, ichkarini olib tashlaymiz hammasini, o'rniga ildiz ostida 5 topib kiramiz. Qo'shuv ildiz ostida 3 topib kiramiz va u narsa qovusda nima bo'ladi har doim? Kvadrat. Mana bu kvadrat katta ildiz qisqarib ketib, natijada ildiz ostida 5 qo'shuv ildiz ostida 3 degan holat qoladi, tushunarli? Savol yo'q? Endi keyingi vaziyatda aytayaptiki, demak, chiqqan natijamiz mana shuni o'rniga chiqdi, hozir tushundim? Unda savol. Bu birinchi ish bo'lgan bo'lsa, ana endi ikkinchi ishimiz. Mana bu ildizimiz, mana bu katta ildizimiz. Ya'ni ildiz ostida 5 qo'shuv ildiz ostida 3 ko'paytirish bor o'rtasida. Mana bundan chiqqan javob bu javobmi? Ildiz ostida 5 plus ildiz ostida 3. Savol. Ikkita bir xil narsa ko'paytirilsa nima bo'ladi? Kvadrat bo'ladi. Savol. O'sha kvadrat bu ildizni yo'qotib beradimi? Natijada ildiz ostida 5 plus ildiz ostida 3 dan bittagina o'zi qolib ketadimi? Ya'ni qovus kvadratidagi mana bu kvadrat bilan katta ildiz nima qildi bizada? Qisqarib ketdi. Ya'ni qovusda kvadrat bo'ldi, natija mana bu yerda ildiz turibdi, qisqardi. Ildiz ostida 5 qo'shuv ildiz ostida 3 ko'rinishda bo'lib qoldi. Ana endi keyingi holatga e'tibor beringlar. Chiqqan javobimiz nimaga sherik bo'ldi? Ya'ni yonidagi holatga sherik bo'ldi. Ya'ni mana bu holatdan jam bu javob chiqdi. 3-chi ishimiz. Katta ildiz ostida ildiz ostida 5 minus ildiz ostida 3 keyingisi mana bu holatda ildiz ostida 5 plus ildiz ostida 3 ikkalasi nimani eslatyapti? A kvadrat minus B kvadrat. A ning kvadrati desam 5 qoladi, B ning kvadrati desam 3 qoladi. Natija ildiz ostida 2 bo'lgan ekan, tushunarli? Savol yo'q. Xo'p, yaxshi. Demak, A javobda bor ekan. Keyingisi mana bu berilgan sonimizni deyapti. Xo'p, adashmasam nechchi ekan bu? 15 milyon 600 degan son bor ekan. Mana shu sonning butun bo'luvchilar soni deyapti. Butun bo'luvchilar soni deganda natural bo'luvchilar sonini hisoblab olaman va uni 2 ga ko'paytiraman. Chunki uni minuslari ham bor-da natural, tushunarli? O'shanda butunlari kelib chiqadi. Xo'p, naturalni topish uchun buni tub ko'paytirishga ajratib chiqish kerak yoki e kubga qo'shib uzun qilib bo'lib chiqish kerak? Ajratish on sorog'i. Qaranglar, mana buni 156 ni kesib olsam, ya'ni 156 ko'paytirib mana bu joyda 1, 2, 3, 4, 5 bo'lsa, bu aslida masalan 10 ming deb olish misol uchun, to'g'rimi? Yoki 100 ming deb olish. Ya'ni 10 ning 5-chi darajasi degan. Tushunarlimi yo'q? Savol yo'q-a? Endi qaranglar. Mana bu narsani 156 ni, xo'p, 12 kara 13 deganim, 12 ning 144, 156, to'g'ri, shunaqa narsa. Agar u narsa aqling yetmay tursa, 2 ga bo'lib ko'rasan. Tushundingmi? Maydalab, maydalab 12 kere 13 degan variant kelmay qolsa agar. Tushunarlimi? 12 ko'paytiruv 13. Ko'paytir. Mana bu narsamiz 5 ni ko'paytiraman 2 ga, darajada nima bo'ladi? 5 bo'ladi. Endi keyingi holat. Mana bu 12 ni yana maydalaymiz. 4 kere 3 mi? 4 kere 3. 4 2 ning kvadrati, bu esa 3 ta o'zi, to'g'rimi? 13 tub son o'zi qoladi joyida. Daraja bitta ta'sir qildi. 5-inchisi 2 ning 5-inchisi. Asoslar nima? Qo'shgan. Bir xil daraja nima qilindi? 2 ning 7-chisi ko'paytirilgan 3 ko'paytiruv 5 ko'paytiruv 13 bo'lib qoldi. 5 ni 5-inchisi. Bular birinchi darajalar. Tushunarlimi yo'q? Endi NBC degan holat bor-da. Darajaga nima qilardim? 1 ni qo'shardim. Qo'shsam 8, 1 ni qo'shsam 2, 5 ni qo'shsam 1 ni qo'shsam 6, bunisi esa 2 ketma-ket nima qilardik? Ko'paytirardik. Qara. Shu natijani hisoblasam 16 32, demak 16 32 nechchi bo'ladi? 32 kere 6 bo'ldimi? Ko'paytirsam 180 12 nechchi bo'ladi? 192 bo'ladi.
Bu natural bo'luvchilar sonida 1.92 ta. Butun nima bo'ladi? Nechiga ko'paytirardik? 2 ga ko'paytirib qo'ysak. Alohida 2 ga ko'paytirib olsam buni. O'shanda butunlari kelib chiqadi, tushunarli? Demak, 384 bo'ladimi? 384 ta adashmayotgan bo'lsam. Demak, 384 ta butunlari bor ekan, ana endi tushunarli? Savol yo'q. Xo'p, yaxshi. Keyingi misolga e'tibor beramiz. Keyingi misolimizda aytayaptiki, mana shu sonning natural bo'luvchilar sonini toping. Natural bo'luvchilar. Bu NBC ning o'zida endi bu. Endi qaranglar, buni bitta bitta kvadrat ko'tarib, uni qo'shib bitta son yasash muammoda ozgina. Qiynalamiz. O'shaning uchun mana bu narsani rozimisizlar? Hammasini 11 ga karrali soni bor ichida. Ya'ni 11 ta kvadrati bor ichida. Mana bu narsa 11 kar 2 deganimi? 22 degan. Savol, kvadrat 11 dakimi, 2 dakimi? Ikkalasini. Kvadrat, kvadrat, tushunarli? Plus, mana bu narsa 11 kar 5 a? 5 bo'lsa kvadrat, kvadratmi? Keyingisi, mana bu narsa 66 degani 6 kara 11 da kvadrat, kvadratmi? Tushunarli? Endi butun misollar bir xil. 11 ning kvadrati chiqib ketdi. Ichkarida nima qoladi? 2 ning kvadrati, 5 ning kvadrati qo'shilgan 6 ning kvadrati. Bularni hisoblash muammo emas. 11 ga tegilmay turamiz. 2 ning kvadrati 4, buniki 25, buniki 36. Qo'shib chiqamiz ketma-ket. Xo'p, qo'shsam 29 65. 65 tup son emasdi. Yana ajratamiz. 11 ning kvadrati 13 kara 5 degan narsa bu, tushunarli? Hammasi tup bo'ldimi? Darajalar nima bor? Birlari bor. Bizaga kirsak NBC kerak. Darajalarga 1 ni qo'shib chiqamiz. 2 ga 1 ni qo'shsam 3 ko'paytiru. 1 ga 1 ni qo'shsam 2, 1 ga 1 ni qo'shsam 2. Demak, ko'paytirsam 6, 12 ta bo'lib qoldi, tushunarli? Demak, jami 12 ta natural bo'luvchisi mavjud ekan. Tushunarlimi yo'q? Savol yo'q-a? Yaxshi, yozib olamiz. Demak, 7-chi savolga e'tibor berasizlar. 7-chi misolimizda 2222 ni 7777-chi darajasini 7 ga bo'lganda qoldiq toping deyapti. Xo'p, 7 ga bo'linish qoidasi alohida bir qonuniyat o'rganmaganmiz. O'rgangan bo'lsak ham bu o'sha sonni bilishimiz kerak biz qanaqaligini-da. Uning uchun qiyin bo'ldi. Bu narsani tembo'lib bilish qiyin-da, katta son bu narsa, juda ham katta. O'shaning uchun qonuniyati bor. O'tgan mavzularda ham ko'rdik sizlar bilan, bunaqa tipdagi misollar qanaqadir davr yoki qonuniyatlari bo'lishi kerak edi. Demak, mana bu sonni alishtirardik qoldiqqa. Avval 2222 ni 7 ga bo'lib ko'ramiz. Qoldig'i muhim bizga, tushunarli. Demak, 2222 ni bo'lamiz 7 ga. 3 ta bor 21, 1, 12-da bitta bor 7, 5 ikkinchi ursak, hop, nechta bor? 7 ta bor, 49 bo'ladi, shunaqa. Qoldig'i nechta bo'yapti? 3. Ya'ni mana bu qoldiq, mana bu 2222 ni o'rniga borib turadi, bu chiqib ketadi o'yindan, tushundinglar? Ya'ni 7 kara 317 plus 3 bo'lgan ekanda 7 kere 710 tushib qolib o'rniga qoldiq kirib boryapti, tushundinglarmi? Yig'inda ko'rinishda bo'lgan. Ana endi 3 qoldiq degani 3 ning 7777-chi darajasini o'sha 7 ga bo'lgandagi qoldig'i so'rayapti bizdan hozir. Endi davrni qidiramiz. 3 ning 1-chi davri nimaga teng desa, 3 ning 1-chisi 3, to'g'rimi? Va uni siraz 7 ga bo'lib keta olamiz, qaraylik. 3 ning 3 ning 1-chisini bo'lamiz nechiga? 7 ga. Qoldig'i nechchi bo'ladi? 3. Qara, 3 ning kvadrati javob oxir. 7 ga bo'lamiz. 9, 9 7 ga bo'lsa 2 qoldiq. Endi bir qonuniyat ushlab ko'ramiz. 3 ning kubini 27 ning hozircha bilaman-da. Hop, 27 ni 7 ga bo'lsa, 21 bo'lsa bo'linib ketardi. Qoldiq orasidagi 6. Demak, qoldiq nechchi bo'lgan ekan? Bu yoqdagi nechchi chiqishini yozmayapman, e'tibor beryapsan-a? Bizga qiziq emas. Bizga qoldiq qiziq. Ana endi qaranglar. Mana bu joyga yozaman, oddigina qilib. 3 ning kvadratiga bo'lganda qoldiq nima chiqdi? 2 qoldiq chiqdi. 3 ning kubi deganda nimani tushunasan? 3 ning kubi degani 3 ning kvadrat ko'paytir 3 deganimi? Qara, ko'paytmani har birtasini 7 ga bo'lganimdagi qoldiqlarni bilsam bo'ladi-da. Mana buni 3 ning kvadratini 7 ga bo'lsam qoldiq nechchi bo'ladi? 2 bo'ladi. Shu qoldiqni mana bir soni ko'paytirsam 3 kerak nechchi bo'ladi? 6. Mana o'sha 6. Bir o'xshab qopti deyman-da. 3 4-tinchisi 81 ligini bilaman, to'g'rimi? 81 ni deyapti. 7 ga bo'lsam 77 ta tushib qoladi-da, 4 ta ortib qoladi. O'sha 4 qoldiq, to'g'rimi? Endi shuni ishlatib ko'raman. 3 4-tinchisi degani shunda. 3 ning kubi ko'paytir 3 deganim shundami? Mana 3 kubidan hozirgina qanaqa javob chiqdi qoldiqing? 6. 6 kerak 3 nechchi bo'ladi? Savol. 18 ga qoldiq chiqishi mumkinmi 7 ga bo'lganda? Yo'q, oshib ketyapti. 18 ga 7 ga bo'lamiz. 7 ga bo'lsa, hop, 4 qoldiqmi? Mana o'sha 4 qoldiq.
Tushunarlimi? Ya'ni zanjir urishni o'rganing-da orqada. Qarayli. 3-ni 5-inchisi degani senga deydi, nechchilik qiziq emas. Mana bu chiqqan qoldig'ingni 3 ga ko'paytir. 12. 12 ni 7 ga bo'lsam qoldig'im 5. Tushunarlimi yo'q? 3-ni 6-sini 7 ga bo'lganing qoldiq qiziq bo'lmasin. Nech chiqishi hisob kitobda solinadi. 5 ni ko'paytir mana bu 3 qoldig'ingga. 3 inga. 15 ni 7 ga bo'lsam qoldig'i 1. 1 chiqqani bu yaxshilikka, chunki hozir 3 ga yetib boramiz. 3 ning 7-sini ko'rinyaptimi? 7 ga bo'lgandagi qoldiq top desa, demak 1 ni ko'paytiramiz mana bu 3 ga, ya'ni asosiga 3 chiqadi. Xo'p, 3 ni bo'lamiz nechiga? 7 ga. Nechchi bo'ladi? 3. Savol, yana shu 3 qaytib keldimi? Boshdagi 3. Nechtadan kelgan desa, t teng 6 tadan kelgan. Davr 6 bo'lgan ekan. Ya'ni mana bu darajani 6 ga bo'la olamiz-da. Qoldig'i nechchi qolsa, o'sha darajadagi qoldiq mos qoldiq chiqib keladi. Demek 7777 ni bo'lamiz ichiga ekan 6 ga ekan. Demek bitta bor, qoldig'imiz 1. Xo'p, 17-da 3 ta 18 qoldiq 1 bunisida. Uzr, 18 qoldimi? Xo'p. 2 ta bor 12. Xo'p, ayirsam 5 ta 57-da. Xo'p, 9 ta bor 54, qoldig'i 3, oxiri 7 ni tushirsak 6'da 36. Qoldig'i nechta bo'lgan ekan? 1. Ya'ni mana bu tushib qolgan qismi kerak emas bizga. Mana faqat qoldig'i muhim. Bu qoldiq darajaga almashtiriladi, tushundingizmi? Ya'ni bu narsa 3 ning 1-chi darajasini 7 ga bo'lganda qoldiq deyapdi. 3 ning 1-chisini 7 ga bo'lsa qanaqa javob chiqdi? 3 chiqdi. Demak, qoldig'imiz 3 ga teng bo'lgan ekan aslida. Endi bunaqa narsa bor. Qaranglar. Mobodo qoldig'i 4 chiqqanda-da 3 ning 4-tinchisi bo'lardi. 3 4-tinchisini 7 ga bo'lganda qoldig'i nechta bo'lgan ekan? 4 derdi, tushundingizmi? Xo'p, 3 chiqqanda 3 kubidan qoldiq 6 da borardik. Mana vaziyatga qarab, tushunarlimi? E'tibor yaptim. Mana bu jarayon tushundingizmi? Ko'paytir, osonroq sarf hisoblagan, nisbatan tezlashtirganimiz. Yaxshi. Keyingi misolga e'tibor berasizlar. Xo'p. Bu tipdagi savolimiz axborotnoma kitoblarimiz yo'q edi bizda. Sizlar uchun hozircha yangilik. Men tushuntirishga harakat qilaman. Xo'p, mod degani bu qoldiq degani. Ya'ni mana shu holatda mod nima degani bu? Bitta oddiy misol keltiraman, qarang. Xo'p, 49 degan son bor masalan. 49 ni 6 kere 8 plus 1 desam, shu 49 qaytarib beradi? Beradi? Xo'p, 6 ga bo'lsam, endi 37 qilaman. 37 barobar 6 kere 6 qildim plus 1. Bu nima degan qarashi? Mana shu narsani, qara, 49 ni 6 ga bo'lsam qoldig'i nech chiqdi? 37 ni xuddi shu 6 ga bo'lsam qoldig'i nima chiqdi? Ha, ikki xil natural sonni bir xil songa bo'lganimda bir xil nima chiqdi? Mana shuni matematik tilda quyidagicha yozilar ekan. Ya'ni 49 ni mod 5 ga bo'lganingdagi, 6 ga, bu 6 ga, bu 5 shartga qarashi. 6 ga bo'lganingdagi qoldiq bilan 37 ni 6 ga bo'lganingdagi qoldig'i mod qoldig'i bir xil bo'ladi deyapti. Tushunali, qaytaraman. 49 ni 6 ga bo'lganingdagi qoldig'i bilan 37 ni 6 ga bo'lganingdagi qoldiq teng chiqadi degan ekanda, bu tushundinglarmi? Bir teng bir qoldiq bir teng. Tushunalimi yo'q? Ya'ni mana shu ko'rinishga o'xshab ketar ekan. Bu nima demoqchi, qara. Qanaqadir son bor. Shuni 5 ga bo'lganingdagi qoldig'i bor. Va mana bu 2 ni 5 ga bo'lgan qoldig'i bor. Shu ikkita qoldiq teng chiqish kerak degan, tushundinglarmi? Endi men aytamanda, qanaqa sonni 5 ga bo'lsam qoldig'i bir narsa chiqadi. Bu ikkita noma'lumda, qanaqa son va qoldiq qanaqa, ikkita noma'lumda, bu qiyin narsa. Lekin bu yoqdan kelaman. Savol, 2 ni 5 ga bo'lganda qoldig'i nima chiqadi? 2 ni 5 ga bo'layapti. Ya'ni kichkina sonni katta songa bo'lsam qoldig'i nechta bo'ladi? Demak, qoldig'i nechta bo'ladi? Kichigini o'zi bo'ladi, to'g'rimi yo'qmi? Demak, qoldig'i nechta bo'lgan ekan? Endi men kalit yasaldim. Nima demoqchi? Ya'ni qanaqa sonni 5 ga bo'lsa, qoldig'i nechta chiqadi? Nechta? Qaysir son bor? 5 ga bo'l, qoldig'i kichik chiqsin. Masalan, 7, to'g'rimi? Men doim aytaman, iloji boricha nima savol bersam, shu savolimga javob o'ziga qaytarib yuboringlar. Ya'ni aynisi qoldiqli bo'lishdi. Qanaqa sonni 5 ga bo'lsang, qoldiq 2 chiqadi desa, 2 ni deb javob beraveringlar qo'rqmasdan. Tushundinglarmi? 2 ni o'zin. Bitta axborotnomadagi savol bor edi. Mana qaranglar. Savol aytayapman. Qanaqadir son bor, shuni 7 ga bo'lsang, qoldiq 3 chiqsin desam, ko'pchilik 10 deydi shuni. 3 ni o'zi desam nima bo'ladi shunga xos?
eng zo'r 3 to'g'rimi? 3 qoldiq chiqdi. Kichkina soni o'zini olib kelsa. Ha, demak, savol bergan paytda qoldiqni o'zini o'zim ko'rib olardi, qaytarib. Tushundinglarmi gapimni? Demak, xulosa, qanaqa sonni 5 ga bo'lsam, qoldiq 2 bo'ladi. 2 ni o'zini. Demak, aniqchi bo'lgan ekan. Yetib bordimmi yo'q? Xulosa, 2 ni 5 ga bo'lganimda qoldiq 2, 2 bunaqasiga o'zini o'zini ko'rib to'g'rilab oldim. Tushunarlimi? Endi keyingi xol, mana bu shart ko'tayapti. Endi x noma'lum bor. Endi 2 ni topdik biz, to'g'rimi? 2 ni kvadrat nechchi bo'ladi? Bunaqa demoqchi, 4 mod 5 bo'ldi. Ana endi bu ko'rinish barobar 3 ta barobar x mana, to'g'rimi mana bu narsa. Endi qaraydi. Mana bu narsa 4 ni 5 ga bo'lganimda qara qoldiq chiqadi. Qoldiq 4 ni o'zi chiqadi. Qoldiq 4 ni o'zi chiqadi. Endi savol beryapti. Qanaqa sonni? Qanaqa sonni? 5 ga bo'lsang, qoldiq 4 chiqadi. 4 o'zi. Boshini ort 9 dimi? Tushundingmi? 14 dimi? Tushundingmi? Demak, nechchi bo'lgan ekan ikkisimiz ham? 4. Yetib boryapti, chalkashib ketmadim. Bo'ldi, 4 bo'lgan ekan. Demak, ikkisimiz nechchi bo'lgan ekan? 4. Endi o'zimiz uchun tekshirib ko'ramiz. Mana bu shartni bajaradi, xuddi sistema bajargan payt pastga ham to'g'ri kelish kerak, xuddi shunaqa narsa. Bizdan o'zi x so'ragan, x topib ber degan. X nechchi bo'lgan ekan? 4 bo'lgan ekan. Endi o'zim uchun aytayapman. Mana bu aga nechchi bo'lgan deysan bo'yi? 2 mi? 2 ni o'nimsi nechchi bo'ladi? 1024 degan son bo'ladi. Mod 5 x nechchi desanda? 4 edi. Qara. 1024 ni 5 ga bo'lganda qoldiq chiqadi. O'sha qoldiq bilan mana bu 4 ni 5 ga bo'lganda qoldiq teng chiqadi demoqchida bu hozir. Xo'p, 1024 ni 5 ga bo'lsa qoldiq nechchi bo'ladi? Chunki oxiri 4 edi, to'g'rimi? Qoldig'i 4 bo'ladi. 4 ni 5 ga bo'lsa qoldiq nechchi bo'ladi? O'xshayaptimi? Demak, x'imiz nechchi bo'lgan ekan? 4. Sal bo'lsa yetib bordim. Mana bu jarayon tushunarli bo'ldim. Yaxshi savol yo'q? Xo'p, yozib olamiz. Demek 9 savolga to'g'ri berasizlar. 9-chi misolimizda aytayaptiki, -143 ni 69 ga bo'lganda qoldiq toping debdi. Xo'p, biz nima ish qilamiz? Kelinglar, bu sal boshqacharoq holati. Sizlar minusga to'g'ri bermaysizlar. 143 ni oddigina bo'lamiz 69 ga. 143 bo'lingan 69. Demak, ichida 2 ta bor. Ko'paytirsam 8, biridan 12, 13, 138. Natija nechi chiqadi? 15 degan natija chiqadi. 5, 15. Endi qaranglar. Mana bu joyda 15 chiqqanligi uchun, ya'ni 15 qoldiq chiqqanligi uchun agar manfiy son bo'lsa, mana bu 15 olib ketib qolmagin deydi o'zidan o'zi. Tushunarli? Nima qilasan desa, mana shu chiqqan qoldig'ini boyagi bo'luvchiing bor-ku, 69 ga ayirib qo'yasan deydi minusni hisobiga. Tushunarli? Ya'ni 69 dan ayiramiz oddigina 15, natija nechchi bo'ladi? Xo'p, 4, xo'p, bu yoqda 54, ya'ni 54 degan qoldiq qolar ekan. Tushunarli? Demak, nima demoqchi bu gap bilan? Minusli sonlarni qandaydir songa bo'lib qoldig'ini so'raydigan bo'lsa agar sizlarda, demak sizlar oddiy harakat qilib turib, musbat songa bo'lib qo'yar ekansizlar, javob chiqadi. Chiqqan qoldig'ini boyagi o'sha 69imiz, ya'ni bo'luvchimizga ayirib qo'ysa, ya'ni farqi, orasidagi farqi yangi qoldig'ini bildirar ekan, tushunarli? E'tibordim. Biz bilgandek oddiy musbat sonni nima qilardik? Shunday bo'lardik, qoldiq 15 tirdik-ku. Manfiyda farqi shu chiqqan qoldiq qayta ayirib qo'yasan deydi, tushundinglar? E'tibordim. Demak, keyingi misolga e'tibor berasizlar. 10-chi savolda aytayaptiki, xo'p, mana shu berilgan ko'p xonali sonimizni darajasi 4000, ya'ni 45145 degan son ekan. Mana shu sonni deyapti, oxirgi ikki raqamini topib bergin deyapti. Biz sizlar bilan axborotnoma kitoblarimizda oxirgi raqamini topishni o'rganganmiz xolos, bittasini. Bunda ikkitasini so'rayapti. Demak, bizga ozgina yangilik bo'lganligi uchun buni alohida xudo xolosa darslik qilib chiqarishimiz kerak, niyat bor. Xo'p, hozir shunchaki biz uchun kerakli bo'lgan ikkita savol uchun qonuniyatlarni tushuntiraman xolos, shundaylar. Nasib qilsa keyinchalik kengroq qilib darslik qilib chiqaramiz xudo xolos uni ham. Demak, qaranglar. Oxiri birlik sonlarni har qanday darajasi doim bir bo'lishi aniq. Endi shu oldingiz nima bo'lishi qiziqdi, uni oldingiz. Qonuniyatlarni o'rganib chiqishimiz kerak, ozgina qonun qoidasi bor, qaranglar. Oxiri birlik bo'lgan har qanday sonni, masalan qaranglar. Masalan 61 deylik, misol ana shunga mo'ljallaylik. 61 degan sonlarni daraja masalan 172 turk misol uchun. Aytadiki, shu sonni oxir ikkita raqam bilmoqchi bo'lsa deydi. Mana bu bir borligi uchun aniq bilaman, oxirgi raqam bir bo'lishi aniq deydi. Oxirgi raqam. Endi mana bu 1 dan oldingi, mana bu 6 ni olasanda deydi, oxirgi darajadagi raqamga ko'paytirib ko'rasan deydi. 6 kar 2 12 bo'ladi. Ana o'sha 12 ni 2 degan oxirgi raqam yozilar ekan. Tushunarli? Demak, berilgan juda ham katta daraja chiqadi, son javob chiqadi aslida, lekin oxirgi ikkita raqam 21 bo'lar ekan. Qaytaraman. Masalan qaranglar, 81 degan sonni darajasi misol uchun 90, misol uchun 9 deylik masalan. Mana shuni deyapti, oxirgi ikkita raqamni top deyapti. Nima ish qilamiz? Oxir bir bo'lishi aniq ekan, to'g'rimi?
Mana bu 8da olarkansan deydi, tepadagi darajaga oxirdagi ko'paytirasan 9iga. Nechchi bo'ladi? 72 mi? O'sha 2 si yozilar ekan. Bu ham 21 lik bo'lib qolar ekan, tushundingizmi? Boshqa misol qilaylik, misol uchun keling, masalan, 451 deylik misol uchun. Mana bu yerga misol uchun olani 60 deylik. Bo'lamiz shunaqa qilsak. 60 darajasi. Nima ish qilasan? Mana bu 1 da olasan. Oxiri 1 bo'lganligi aniq ekan. Tushunarli? 1 bo'lganligi aniq ekan. Bundan oldingi sonni bilish uchun deydi. 1 dan oldingi raqam 5 ni darajadagi oxirgi raqamiga ko'paytirasan deydi 60 0 ga. 5 kere 0 0 bo'lgan ekan, tushundingizmi? Ya'ni qandaydir juda ham katta son oxirida ikkita raqam 0 bilan 1 bo'lib tugagan ekan, tushundingizmi? Masalan, 701 mi 801 bo'lib tugagan ekan, tushunarlimi? Qonuniyat yetib bordim. Endi buni qo'llaymiz. Mana bu yerdagi sonlar bizga muhim emas ekan. Oxiri 1 bo'lsa raqami, demak 1 bo'lishi aniq ekan mana bu joyda. Bundan oldingi xonani bilmoqchi bo'lsang, bittasini deydi. Mana bu 6 ni olib turib, darajaga nima qilasan deydi? 5 ga ko'paytirasan. Nechchi bo'ladi? Ya'ni 6 kere 5 30, o'shani 0 yozlar ekan. 30 deb qo'ymiz, shunchaki 0 yozlar ekan. Demak, oxirgi ikkita raqami 01 bo'lib turgan ekan. Tushundingizmi? Mana shunaqa javob bo'lar ekan. Savol yo'q. Bu faqat oxiri birlik bo'lgan sonlar uchun. Bizning qonuniyatimiz shunga to'g'ri kelyapti. Endi oxiri 2 lik bo'lsa, 3 lik bo'lsa, 4 lik, 5 lik nima bo'ladi degan savollarda, xudo xolos alohida keyinroq gaplashamiz. Tushundingizmi? Yaxshi. Keyingi misolga e'tibor bering. Aytayaptiki, mana shu berilgan sonning oxirgi ikki raqamini toping deyapti. Bu ham aslida murakkab masala. Endi qaraylar. Bir joyi bor. Biz bilishimiz kerak. Xo'p, 24 degan sonimiz bor-da, ya'ni har qanday oxiri 24 lik sonni darajasi juft toqligiga bog'liq ekanda, oxiri 24. Nega ani 24 deyapman? 8 ga nima aloqasi bor? 9 ga nima aloqasi bor? deyishlar mumkin. Bu keyinchalik kerak bo'ladi hisob-kitobimiz, tushundingizmi? Qaranglar. 24 ning darajasi juft son bo'lsa, juft son bo'lsa, masalan, oddiy savol, 24 ning kvadrat nechchi bo'ladi? 576 deymiz-ku. Oxiri ikkita raqam nechchi bo'lgan ekan? 76 mi? Demak, daraja juft bo'lsa, oxirgi raqami 76 lik bo'lar ekan, tushundingizmi? Agar qandaydir son oxiri 24 lik bo'lsa, daraja toq bo'lsa, agar toq daraja bo'lsa, 24 ning birinchi darajasi bir toq son-ku, nechchi bo'ladi? 24. Tushunarli? Demak. Oxiri 24 lik sonlarni, 24 lik sonlarning darajasi juft bo'lsa 76 chiqarar ekan. Darajasi toq bo'lsa 24 chiqarar ekan. Eslab qolish yo'li dedik, oddiy 24 ni juft deb o'ylamanglar, kvadratini o'ylab ko'ringlar. Tushunarli? Demak 576 76 bo'lgan ekan. Toq daraja shunchaki kubi deb o'ylamanglar, o'zingizlar qilinglar. Birinchi daraja toq, birampoq, o'shandan boshlanglar. 24 bo'lgan ekan, tushundingizmi? Bo'ldi. Mana shu holat eslab qolamiz. Xo'p, keyingisi. Endi e'tibor beringlar. Mana bu 8 nichi? 8 da. Hozir qaytaman, bu misol hali boshlamadik misolni. Masalan 8 ni masalan tasavvur qilamiz. 10-chi turibdi. Shuni oxirgi ikkita raqamni topib ber desa misol uchun bizga. 8 ni ham 24 lik qilish mumkin ekanda. Chunki 8 aslida 2 ning kubi darajada 10 turibdimi aslida? 10 kere 3 30, to'g'rimi? 2 ni 30-inchisi. Yana shuni ajratsam 2 ni 10 kere 3 desam bo'ladimi yo'qmi? Savol. 2 ni 10-inchisini bilishimiz kerak. 1024 degan songa teng, to'g'rimi? Darajasi nima bo'ldi? 3 bo'ldi. Savol. Oxiri 24 lik sonlarni hozir yodladik sizlar bilan. Darajasi juftmi, toqmi? Toq daraja bo'lsa, oxiri ikkita raqam nima bo'ladi desa, toqda 24 ni birinchisi nima bo'lgan deyman? 24 bo'lgan deyman. Bo'ldi. 3 tik ham shunaqa 24 bo'ladi. 5-inchisi bo'lsa 24 bo'ladi, tushundingizmi? Demak, oxiri raqam nechchi bo'lgan ekan? 24 bo'lib qolgan ekan, tushunarli? Demak, 8 ni ham majburlab oxiri 24 lik qilish mumkin ekan. Demak, mana bu 24 lik qoida keyinchalik 8 ga kerak bo'lishi uchun o'rgangan ekanmiz. Tushundingizmi? Xo'p, yaxshi, 8 da bildik, mana bu qoida kerak ekan. 9 ni hal qilishimiz kerak endi. 9 da 70. Endi qaraylar. 8 ni darajasini, ya'ni 8 ni hisoblash uchun biz 2 ga keltirar ekanmiz, keyin 1024 qilar ekanmiz. 24 lik qildim ham. Daraja juft toqligini bilish uchun bizga nima kerak? Darajani juft toqligini bilish kerak-da. Tushunarlimi? Endi mana bu 9 ni darajasini o'xshatamiz, qaranglar. Oxiri birlikka mo'ljallayman, qaraylar. Savol. 9 ni qaysi darajasi? Masalan, qara, 9 ni oddiy keltiraman. 30-inchi darajasi deyapti. Misol uchun. Qanday ikkita raqamni tugaydi deyapti misol uchun. Desa, nima ish qilasan? 9 da ham birlik qilish mumkin ekanda, mana bu 9 ni kvadrat ko'paytirib 15 desam bo'ladi mana bunaqa. 9 ni kvadrat nechchi bo'lardi? 81. Daraja 15. Oxiri birlik bo'lgan har qanday sonlarni ikkita raqamni topishni o'rgandik hozir biz. Oxiri 1 bo'lishi aniq deb kelishdik, uzun son, to'g'rimi?
Ve mana bitta birdan oldingiz 8 ni darajaga nima qildik sizlar bilan biz? Ko'paytirdik. 8 kere 5 40. Oxiri 01 bo'lgan ekan deb mo'ljalladik, tushunarli? Xulosa, birli o'rgangan qoidamiz 9 uchun ham ishlatib ketish mumkin ekan. Biz faqat 1 uchun dedik, 9 da ham birli qolish mumkinligi uchun o'qildik-da ushbu. Demek 8 da ham 2 ni qandaydir darajasi qilib turib 1024 ga mo'ljallab olsa bo'lar ekan va u 24 qoidasiga o'xshar ekan, shundaymi? E'tibordim. 2 3 alohida, 1 3 alohida, 8 9 alohida qilmayapmiz-da. Bitta ikkita qolib o'rganib, qolganlarga ishlatib ko'ryapmiz, tushundingizmi? Bo'ldi. Endi qaranglar, misolga qaytamiz. Mana shu holat ekan. Kelinglar, mana bu tepadan boshlaymiz harakatni. 9 ning 75-inchi darajasi qanday ikkita raqamni tugashini bilmoqchiman. Alohida pastdan ishlab olaman, keyin o'rniga yopib chiqib qo'yaman. Kelishdingmi? Xo'p, misolni boshladik. Demak, 9 ning 75-inchisini harakat qilan mana buni 81 lik qilishga. To'g'rimi? Mana bu narsani qara. 9 da 9 da. Birincisi ko'paytir 974 tinsi desam bir xil narsa bo'ladimi yo'qmi? Bo'ladi. Endi qara. 9 birinchisiga tegmayman. Mana buni 9 da kvadrati ko'paytir 74 yarim 30 7-tinchisida olsam bo'ladi, tushundingizmi? Mana buni xovusga olsam 81 lik bo'lib oldimi? Demak, 9 ko'paytir 81 ni 37-tinchisi. Tushunarlimi? Mana bu 9 joyda qimirlamay turibdi, ko'paytir. Qandaydir uzun javob chiqadi, to'g'rimi? Mana buning darajasi. 1 ni har qanday darajasi 1 bo'lishi aniq edi. 8 ni darajadagi bitta oxirida ikkinchi xonasi, oxirgi xonasiga ko'paytirsam 8 kere 7 50 56 bo'ladi, to'g'rimi? 8 kere 7. 56 bo'lsa 6 ni yozamiz, tushundingizmi? Demak, oxiri 9 ko'paytir nechidir juda ham katta son, oxiri 61 lik bo'lgan ekan, tushundingizmi? Shuni ikki xonasini bilmoqchimisiz oxirini? Nima qilaman? Juda ham katta son, oxiri 61 ni ko'paytiraman 9 ga, tushundingizmi? Demek 9 kere 1 9, 9 kere 6 54, 4 ni yozsam 5 edi, to'g'rimi? Bu yoqda nima bo'lgan taqdirda ham hisoblasam bu xonalari kerak menga? Yo'q, oxiri ikkitasi kerakmi? Ikkitaga ko'paytirsam mana bu son oxiri ikkitasi kelib chiqargan, tushundingizmi? Xulosa, mana bu 8 ni darajasi juda ham katta son bo'lib turib, oxiri nechchi bo'lgan ekan? 49 lik bo'lgan ekan. Tushuntira oldimmi, yo'qmi? Aniq tushundingmi? Endi qara. Xo'p, mana shu narsa bo'lgan ekan. Endi o'ylayman. To'xta. 8 ni 2 ni kubi qilsam bo'lar ekan. Qildim ham deylik. 2 maydalandi. Bu darajaga ko'paytirish kerak-da. Endi o'ylayapman. Nechidir son oxir 49 ni 2 ga ko'paytirsam, shundan 2 barobar katta son 3 ga ko'paytirsam, nechidirli javob chiqadi, to'g'rimi? 2 xonali. Keyin uni ajratish kerakmi? Chunki 10 ga karralik qilish kerak, mana bu 10 yasash kerak darajaga. Uning uchun nima ish qilaman, qarang. Mana bunday qilsam bo'ladimi? 8 ni qandaydir darajasi oxiri 40 qara plus 9 desam darajaga shuni qo'shsam 49 qaytarib beradimi yana o'ziga? Bo'ladimi yo'qmi? Nima gunoh qilgan endi tushuntiraman. Hozir endi tushuntiraman. Demak, daraja yig'indi bo'lib tursa, oldin ko'paytirib bo'lib turgan bo'ladimi? 8 ni qandaydir darajasi 40-chisi plus ko'paytiru 8 nechinchisi? 9-chisi bo'lib qoladi. Asoslar bir xil daraja qo'shilsa, yana shunga keladi. Qo'shsam 49 ga qaytadi, endi tushundinglar? Endi qaranglar. 8 ni 40-chisini mana bunday qilib yozsam bo'ladimi? Qarang. 2 ning kubi darajada qandaydir son oxiri 10 mana bu joyga qarang. 40 turibdi bizda hozir mana shu narsa. Bundan qilamiz. 8 ning kubi ko'paytirib mana bu narsani nuqta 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 4 ko'paytirib 10 deb olsam bo'ladimi, bilmayman. Savolni masalan tasavvur qil. Daraja misol uchun 74-inchi daraja bo'lsa-da 10 ga ko'paytirsam 740-chisi bo'lib qoladimi? Oxiri 40 lik bo'lib qoladimi, qarang. Demak, mana bu 0 dan ajratish degan, ya'ni 10 ni ko'paytirish deganmi? Ko'paytiru mana bu yerda 2 ning kubi darajada 9 turibdi, mana buniki bu. Tushunarli? Bo'ldi, endi qaranglar. Mana bu joyda savol, mana bu ko'paytmak, hammasi ketmay ko'paytiriladi. 3 ga mana bu son ko'paytiriladi, keyin 10 ko'paytiriladi, to'g'rimi? Shuni joyini alishtirsam, 2 ni 10-inchisi tashqarida 3 ko'paytirib qandaydir son oxir 4 lik son bo'ladimi? 3 ko'paytirib qandaydir son, tushunarli? Oxiri 4 ekan. Bundan oldingisini bilmayman, u qiziq emas hozir. Ko'paytirib 2 ni 27-inchi darajasi bo'ladimi? Daraja ko'paytiriladi, to'g'rimi? Endi qaranglar, mana bu narsa, mana bu narsa. 2 ni 10-inchisi oxiri 1024, ya'ni 1024 ni bizga nimasi kerak, faqat 24 qiziqroq. Daraja qara. 3 kere 4 lik son oxiri nechchi lik bo'ladi oxiri ham? 12 likmi? Ya'ni 2 lik javob bo'ladimi? Ya'ni daraja juftmi, to'qmi? Juft, boya aytdim. 24 ni darajasi juft bo'lsa oxirida nechchi bo'ladi? 76. 76, tushundingmi?
Ya'ni darajan juft to'g'riligini bilish uchun qildik shuncha ish tushundingmi? Endi qara. Ko'paytiru. Mana bu narsani to'g'rilab ketaman bir to'la. Xo'p, 2027-sini 2010-siga mo'ljallash shunday qilaman. 2ni 20-chisi deyman. Ko'paytiru 2ni 7-chisi desam bo'ladimi? Xo'p, qa savol. Mana bu narsani o'rniga siraz javob yozib ketaveraymi? Oxirida nechchilik bo'lgan ekan? 76-lik. Buni javob chiqib bo'ldi, tushundinglar? Ko'paytiru. Mana bu narsa 2ni 10-chisi ko'paytiru 2 deganimi? Bu narsani yopsam joyida. Savol. Xo'p, mana bu 2ni 10-chisini turib turaqa savol. 2ni 7-chisi 128 deganimi? 6-chisi 64, 7-chisi 128, 128. Bo'ldi? Endi qaraylik. Davom ettiraman. Mana shu aralashib ketdi, sizga to'g'ri tushunasizlar. Xo'p, barobar mana davom bu narsani. Davom. 76-lik son. Mana bu 1024-ligi, to'g'rimi oxiri? Ya'ni 24-lik son bo'lgan, to'g'rimi yo'qmi? 24 darajasi juftmi, to'qmi? Juft, 24da juft bo'lsa, oxirida nechta bo'lgan ekan? Ko'paytirilgan qandaydir 76-lik son bo'lgan ekan. Tushunarli? Va ko'paytirilgan oxiri bizga 128 emas, aynan nechisi kerak? 28-i kerak. Shu 3ta sonni bir-biriga ko'paytirib, oxiriga 2ta raqam qiziq bo'lgan ekan, tushundinglar? Bo'ldi. Baro, mana bunday ko'paytirib qo'yaman alohida. Xo'p, 76 kerak, 76 qilamizmi? Oxiri 36, 3 dedi. 6 kerak 7, 42. 42 3 qo'shsang 45, to'g'rimi? Ya'ni 5 ni yozdim, 45 tursin mayli. Xo'p, mana bu ko'paytirsam 7 kerak, xo'p, 7 kerak 6, yana xuddi shu. 42, to'g'rimi? To'g'ri dildami? Bu yoqlarni hisoblash kerakmi? Javob kerak emas, to'g'rimi? Qo'shaman. Xo'p, 6 qo'shaman 7. Tushundinglarmi? 76 bo'lgan ekan. Oxir raqam. Savol yo'q-a? Bu yoqlar nimadir bo'lsa, qo'shsam 8 chiqadimi, 0 chiqadimi, qiziq emasdi bizga. Ikkitasi qiziq. Endi shu 76 ni nechiga ko'paytirish kerak davomida? 28 ga. Xo'p. 76 ni ko'paytiraman 28 ga ko'paytirsam, oxiri 48, to'g'ri dildi. 56 bu bilan 60, 0 ni yozaman. 6 kerak emas shu bizga. 2 kerak 6. 12 bizaga 2 kerak, 1 dilda desam foydasi yo'q bu yoqlarga yoz. Chunki qo'shganda ta'sir qilmaydi bu yoqlar, tushunarli mana bu yoqlar. Qo'shsam 8, qo'shsam 2, demak qandaydir javob oxirida nechta chiqqan ekan? Demak mana bu natijaning oxirgi raqami 28lik bo'lgan ekan, tushunarli? Yetib bordim. Xo'p, qaytaraman sekin endi. Tezroq tushuntirib olaman oxirgi joyini. Ko'p narsa yozib yubordik. Xo'p. Sonni ketma-ket 3 qavat darajasi berildi. Nega aynan 9 ni 2 ta darajasini topganim hal qilay birinchi. Nega bitta oxir raqamni topib qo'ysam bo'lmasmi? Misolchini tasavvur qilganda qara. 9 da 75-chi qildimda 9 davri 2 ga teng dedim. Darajaga bo'ldim. Bo'lsam bo'ldi 9. Demak, qoldiq 9 ga oxir raqam 9 ekan dedimda. Faqat 9 deb qo'ydim qara. 8 ni oxir 9-chi darajasi. Keyin men 8 2 ni kubi qildim. Kini kubi qilsam. Mana bu 9da ajrata olmay qolar ekanmanda men. Ya'ni mana bu 49 bilmasa 9 o'zi tursa mana bu yerda qandaydir son. Mana bu yerda. Misol uchun mana bu yerda qaraylik. 8 ni 9 ni misol uchun 9 ni darajasida 9 8 deb o'ylaysizlar bilan. 8 ni darajasida. Xo'p, qanaqadir son oxir 9 deb desamda, mana buni 2 ni kubi dedimda. Ko'paytirib qandaydir son oxir 9 dedim. Ko'paytirsam oxiri 7lik son paydo bo'ladimi? 2 ni qandaydir 7-chisi bo'ladi, to'g'rimi bu narsa? Keyin bu narsani nima qilaman? Ya'ni necha kerak necha qilaman keyin men buni? Ya'ni daraja 10lik qilishim kerakmi, to'g'rimi buni? Men nima qilishim mumkin faqat 2 ni qandaydir darajasi misol uchun 7 0 qilib turib plus 7 deyishim mumkin, to'g'rimi? Endi qara. Mana bu 10-ku, to'g'rimi? Mana 0-ku oxiri. Buni 10 kara bir narsa qilsamda oxiri 0lik son-ku, to'g'rimi? Qo'shsam 7 ni qaytaradi 0lik son. Endi o'ylaymanda. Oxiri 0lik son bo'lsa agar 10 ni bu yoqqa bersam, bundan oldin qanaqa raqam bor? 1mi, 3mi bilmaymiz-ku biz uni. Tushunyapsan? O'shancha 2 ta raqam kerak bo'ladi bizga. Bundan oldingi sen qiziq bo'lib qo'yapti. O'shanchadan 2 ta raqamni topib oldik 9 uchun, tushundinglar? Demak 9 ning qonuniyatini 1likka mo'ljalladik, kvadrat qilib turib 81lik mo'ljallash kerak ekan. Bo'l uchun tushunib olib, buni ishlab oldim mana alohida. 75 2 ga bo'lmas ekan, men ajratdim. 9 birinchisi qilib 74 qilib oldim. Tushundinglar? Va hisobladik, 2 ta raqamni topdik, 61 chiqdi. 61 kerak 9 qildik, uni javobi 49 deb bo'ldi, tushundinglar?
Demek 8'ni qanaqadir daraja 49lik bo'lgan ekan dedim. Endi 8 ni ham mo'ljallab 24 qoidasini o'rganamiz. Chunki nimaga uni o'rgandik? Chunki 8 ni maydalab turib 2 ga o'xshatsam, darajasi 10-chi darajasi 24lik bo'lar ekan. 1024lik tushunarli. Xo'p, 24 juft darajasi 76 bo'lar ekan ikkitasi, tog' darajasi esa 24likcha qolar ekan. Yodlab qolish yo'lini aytdik, tog' daraja 1, 3, 5 bo'lganligi uchun aynan birinchi qizig'imanga 24 chiqyapti. Juftda eng kichkinasi kvadrati bor. O'quvchi bilgan, biladi bu narsani. 24 kvadrat 576. Demak 76lik bo'lar ekan. Endi bu kalt qoldi. Va 8 ni maydalashtirdik, 2 ning kubi qildik, boshqa qildik va asosiy jarayon mana bu yerda bo'yib qaranglar. 49 ni ajratdim mana 9 plus 40 plus 9 qildim. Nimaga ajratdim? Ajratgan paytimda mana bu 40 dan keyin 10 da ajratsam to'g'ri qolishini bilaman-da. Tushundinglarmi? Ya'ni 10 ga karralisan qoldim. Va bu yoq ketmagan hisob kitobini ajratib chiqdik. O'sha qonuniyat bo'yicha ishlandi. Sal bo'lsa ham tushundinglarmi? Xudo xolisi bunga keyinroq yana chuqurroq alohida mavzu qilamiz, nasib bo'lsa. Demak, darsimiz shu yerda yakunlasak bo'ladi. E'tiborli uchun rahmat. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.